molxona, qo'yxona joylariga sklad umuman jonga tegib ketdi. Tom yopish xizmati nechun bo'lyapti do'stlar? Biza mikrofonni sizdan oldimi? Ovozingiz mikrofonni ovolishdi do'stlar. Xo'p, konteyner tom yopish xizmatiga keldik. Hali konteynerda yupqa bo'layapti, qor bosib qoladi deydigan professional negativchi sizlar uchun ответ. Mana konteyner tomda shvellerligi chiqdi endi varianti. Ya'ni qalinroq varianti, shvellerda stenkasi 4 mm'lik. Endi bitta gap, menga qarang, negativchilar sal farosatli ishlatinglar. Shu mashinaga hozir bir 20 ming dollarga shu tom qilingan. 20 ming dollarga qilgan insonni farosati ishlamagan, sizlarni farosatdan ishlayveradi. Sizlar juda zo'r kommentariy yozasizlar. Xafa bo'lmanglar, ichi kallani ishlatinglar. Mana mana shu yerda 200 mingdan 300 ming so'mgacha qilib berishyapti. Konteyner tomirdan xolasiz shvellerdan qilib berishadi. Mana stenkasi 4 mm'lik. Xo'p, burchakni ko'rsatasiz, shvellerlar yaqinlashtirib. Shvellerdan xolasiz o'sha konteyner tomidan yupqaroqdan qo'yib beriladi. Faqat misol uchun bu yerda shvellerga 3 metr qo'yilgan bo'lsa oralig'i konteyner tomidagi yupqa listlardan qo'yiladigan bo'lsa oralig'i 1 metr, 1,5 metrda, ya'ni ko'proq qo'yiladi. Shuni hisobiga tom bemalol ko'taraveradi, hech narsa olmaydi, faqat tepasi disketeka qilmasalaring bo'ldi. Mana kechagi selni ham bemalol ko'tardi. Qor-por mollarni ham bemalol ko'taraveradi. Kimgadir mana shunaqa tom yopish xizmati kerak bo'lsa, ekranni nomerda qoldirdim, negativchilarga tupurib qo'ydim. Gaplaringga menga bir tinglar, to'g'ri sizlar gaplaying. Lekin tom yopadigan akalarimizning farosati bor, aqli bor, o'zi biladi. Tom yopish xizmati kerak bo'lsa, ekranni nomerga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Oybek Qosimovdan olimsalaring, aka chegirma pegirma qilib berasizlar. Men Oybek Qosimov bonus bonus qilib berasizlar, cho'masa. 38 metr ekanmi? 38 ga necha? 36.5 ga 34 santimetrdan qilishgan ekan do'stlar. Bemalol mana mana shunaqa tomlarga murojaat qilaverasizlar kimgadir kerak bo'lsa.